Videoni boshlashimdan oldin obuna bilan layk bosing, hammaga rahmat. Xo'p, ikkinchi marta o'ynab ko'ramiz, do'stlar. Birinchisi unchalik qiziq bo'lmadi, chunki sizlarga ham yoqmagandir menimcha. Full folliyu do'stlar. Yutishga harakat qilamizmi? Agar yutsam, obuna bilan layk bosasizlar. Albatta. Referee gets this Let's match go. underway. Давай, bolalar, yaxshi o'ynab beringlar bu o'yinda. Deya olding. Yaxshi. Mbappe. Kylian Intercepted. Mbappe, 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 o. Nari jamoa It's a bizga throw-in. imkon beryapti, chunki u aqqa baqqa deb tashlayotibdi o'ziga Mo o'zi. Salah. Shuning uchun bizga imkoniyat. Хорошо. Mbappe. Trent Alexander Arnold. Хорошо, Trent. Молодцы. Can he add to it? Sizlar obuna bilan layk bosdinglaringmi o'zi? Vitinha in Так что possession. obuna bilan layk bosib qo'yamiz. Gabriel with a tackle. Hop, keyingi o'yin nima bo'lsin, do'stlar, keyingi o'yin. He's taken back possession. Shuning uchun так что obuna bilan layk. Ye, de, ye. Do'stlar, narigi jamoa вообще hakam sotlagan ular. Aytyapman-ku mana, u narigi jamoa bizga imkoniyat yaratib beryapti. Так что biz yutib ketishimiz mumkin. It'll be a Shuning uchun throw in now. obuna bilan layk bosinglar, do'stlar. 1000 ta bo'lishimiz kerak biz ham. And now De Bruyne. Mendes wins the Do'stlar, ball. yo'q, yaxshi. Yaxshi. Mo Salah. Bizga imkoniyat. They've not been passing well and they keep making mistakes. Ya, Alisson Becker, legenda. Ye, bekor tashlab This is bergan. Rodrigo. Tries a long shot. Oy, He oy, saves oy, the oy. long-range shot. Alisson qatarishlarga mazza qilib yuboraman-da. He's read that one absolutely perfectly. He's darting forward. Surely Bas, now. wow, afsuski chiqib ketdi. Biz yuta olamiz albatta, yutamiz. Gravenberch. Donnarumma Sal saves. unda yonroqqa olganingda menimcha gol kirarmidi? Voy, bekor o'tkazib yubordim. Hakimi boradi, Hakimi bor bu yerda. He's got Подкат. the ball and is in full sprint. Хорош. Undan Hakimi undan chiqdi. tackles. E? Qanday bizdan? Obunachilar, kommentariyada nari jamoani nima deb yozishni bilasizlar. What a chance. He should have Yaxshi. done better with that one. E, bu qanaqa? E, bu akkaunt e. E, maniki full emas hammasi. Buniki hammasi full. Kamiga leveli ham They've won baland. control of the ball. Lekin qanaqasiga urolmayapti obunachilar, qanaqasiga urolmayapti. Voy, do'stlar. Fantastic stop. Oy. Let's take another look at that wonderful save. Laykni bomba qilib tashlanglar tez tez. Давай, obunachilar, laykni bomba qilamiz ey. Shuncha mehnat sizlar uchun. Strong tackle. Так что o'sha gap, It's 1-0 o'rtoqlar. at half Shanba time, kuni and the end result is far from certain. What will Darknet happen in the videosi second half? olinadi. Или chiqadi. He's moving it around. Xo'p, aytib o'tsam, shanba kuni Darknet videosi olinadi, o'sha gap. Mbappe looks comfortable Va on the ball. ertalab erta yakshanba kuni chiqadi video. Так что bu videoni ko'rmasanglar bo'lmaydi. Ya'ni qiziq video It's obunachilar. opened up. They've leveled the match. U qo'ydi. Endi full akkauntini uradi, And the конечно, full manager's akkaunt making a change uradi. here. The players are eager to get the game going again. Yes. He's won the ball back. Harri Kane bor, Harri Kane. Saliba Shu with a tackle. William Saliba. Lekin do'stlar, It's nari level. jamoa endi They can kuchayapti. still win this, but they need to be Yes. organised at the back. Bizga imkoniyat beryapti, bizga imkoniyat beryapti. Alexander Arnold. Ey, nima, qanday o'tolmayapsizlar bo'ldi? Ey, hop, молодец. Nima o'tgan videoda men unchalik ko'p layk ko'rmadim, obunachilar. Men laykni tinqillatib tashlanglar bo'ldi. Videoda keyin He's broken through. He's in the clear and going for chiqadi. goal. Donnarumma saves. Nari videodagi man yomon rosa xafa bo'ldim. Volleyed forward. Chunki sizlar laykni bosib tashlamayapsizlar. 100 000 ta, 100 ta layk qilib qo'yinglar endi, bo'ldi. Shuncha mehnat sizlar uchun bo'ldi. Sizlar uchun olyapman shuncha The mehnat. scores are level, but Churchill can like one this team screen. seize the opportunity? Mbappe looks comfortable Mbappe, on the ball. молодец, Mbappe. Pas. Hech kim Played it yo'q. long. Shuning uchun o'sha gap, do'stlar, like bosamiz. Bu videoda 100 ta like, Hakimi. 10 ta yangi obunachi kerak. He's running at the Bilaman, opposition. albatta siz ko'ryapsiz. Yo'q, qanaqasiga kirmadi? Do'stlar. Do'stlar, qanaqasiga kirmadi hozir bu? He's through on goal, but can he finish it? You just can't make this stuff up. Afsuski, o'rtoqlar, afsuski, o'rtoqlar. That might be the one which will win it for them. His manager will be delighted with that goal. Afsuski, do'stlar, yutqizib. Nima deymiz endi, obunachilar? Yutqizib qo'ydik. Taym lekin bizga That wasn't a very good pass. They fell short of 2-1 defeat today. Their rivals just had a bit more quality. Eh, do'stlar, afsuski yutqizib qo'ydik. Ha, xo'p, mayli, hali yana bitta o'yin bor. O'yin bor hali. Pepsi bilan o'yindasan. Спокойно o'ynashimiz QR ham kodni- bo'ladi. Спокойно o'ynasak ham bo'ladi. Transferga kim kelib? Oppa, bosamiz. Mana Rivaldoni qaranglar, do'stlar, full почти. Endi ham yoraman, ha, do'stlar. Oxirgi o'yin, do'stlar, oxirgi o'yin. O'sha gap, laykni ayamay bosinglar, voy. Laykni bosib tashlanglar, hozirdan bosinglar. Sizlar menga motivatsiya berasizlar agar layk bilan obuna bossangiz. He's darting forward, using the width of Nimagadir the pitch. o'ynamayapti menimcha. Surely now. And then finish. Yeah! Struck Real at such an Madrid, important Real Madrid. time here. Put his team in Realdagi front. Real Fantastic goal. Gravenberch. Ozgincha olgan full urishiga ham uning. Ya, o'ynayapti ekan. Ya, u nihoyat o'ynayapti. Gravenberch. Cha! Harry Hop. Kane. Ketdi Muhammad, Muhammad, Muhammad Salah, Salah. O'tga tanladimi? Молодец. U chiqib ketadi. Do'stlar, sizlar meni so'ragandek, xo'p, yana bir marta anavi qilaman. Agar mana shu videoda Finds his почти teammate. Saliba 3000 ta with a like tackle. yig'ib bersanglar, men stream qilaman. Ya'ni jonli stream sizlar bilan qilishim mumkin. Ya'ni sizlar bilan birgalikda o'yin o'ynashim mumkin va har xil challengelar qilamiz. O'shaning uchun так что obuna bilan like bosib qo'yinglar. 3000 ta like, 20 ta yangi obunachi bo'ldi, do'stlar. Stream bo'ladi. Albatta, mana men sizlarga va'da beryapman. Sizlar endi bu mahoratdan foydalanib anavi qilib tashlanglar. Like ayamay bo'lsin. Terrific stop by Courtois. 3000 ta like va bu This is videoda Haaland. stream bo'ladi. Streamni ko'rish uchun Will he go for glory? Yaxshi! Fantastic stop. He he he. He he. Ol, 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 молодец, William bor oxirigacha demoqchi edim. O'tdi va nihoyat Harry Kane yugurmoqda. Uni orqasida Nuno Mendes va wow! Do'stlar, golni ko'rdinglaringmi? Bu Harry Kane bo'ladi. Mana senga qop, o'zing yop deganda. Hop, tez, tez, o, молодец. Nima nohaqlik qilib uni taryapti? The assistant's kept his flag down. He's onside. The bar denies Voy, him. o, sal qo'lli Alisonni gol bo'lishiga bildinglaringmi? Boshlab qo'ydi, boshlab qo'ydi. Thank you, Rivaldo. Thank you. The first half is over. 2-0 the Всё, birinchi scoreline. taym o'z But bahosiga there'll be plenty yetdi. of twists and turns in the second Messini half. tushiramiz. Kilian diktator, Kilian diktator, Kilian diktator. Bo'ldi, всё. Uchta o'zgarish. They're Do'stlar, ahead. yutaman, But all va that nihoyat can change. yutishim kerak They'll have to men. work hard to keep their lead. O, Osimhen in possession. Молодец. Молодцы, молодцы, лучшие молодцы. Mbappe looks Mbappe. comfortable on the ball. Mbappe. Ikkita Mbappe, ikkita jamoa. Qara, qara, Van Dijk yaxshilab qara, Passed into the urolmaydi. box. Hop, yaxshi. Is this a goal? Whoa. Goodness me, that was close. Ba. Ketdi Mbappe. Great Ketdi. ball. Mana senga shans. Kylianjon do'p kiyib shodon He can't miss. Kylianjon. Bitta pas, rebound. Oh, word, what a finish. He tucked it away. What a well-placed shot. Bu golni ko'rdilaringmi? Qanaqa gol bu? To'xtatmasdan tepyapti, mana qaranglar. Baq. To'qqizni Time for a прям fresh pair of yirtib yubordi-yu, yirtib yubordi to'qqizni. U do'stlar, mana ko'rdilaringmi? Pas. He failed to connect with that tackle. Voy Can he voy put it voy. away? Voy. Voy, do'stlar, qanaqasiga olmayapti? Alisson легенда, Alisson легенда, kommentariyga yozib Whipped qo'ying. into the Alisson. box. Is this a goal? Yaxshi, Alisson. Deb yuboramiz. Сразу. Butunlay chiqibdi-da. Saliba with a tackle. What will he do? Oh, Hey. he tried his luck there, but it's just Oh, off target. sizga bitta savol beraman, obunachilar. Sizga qaysi biri, Real Madrid yoki Barselona? Kommentariyada yozib Here's qoldiringlar. Rivaldo. He, do'stlar, imaylayotibdi bular. Ey. Rivaldo osonlik chiqib ketadi. Rivaldo bilan o'ynashmaydi. Ey. What a chance! Chas. Uzr, uzr, uzr. Sorry, sorry, sorry. Is there time for a consolation Van Dijk goal? bro, Their Van Dijk. fans haven't had much to cheer. Man Osimhen with a great run. Taxtal yopishtiryapman o'zi Vicious pass. Yopishtiryapman o'zi, garaj qilyapman o'zi вратарь. Now Chunki bular Saliba. gol urolmayapti. The Yaxshi, referee has his Saliba, work cut out. Saliba, We've seen a lot of kommentariyada tackles Saliba going. so'zini yozib qoldiramiz. Harry Kane. Van Dijk Xo'p with a do'stlar, tackle. men aytdim stream qilamiz deb va sizlarga meni yuzim qiziqmi? Qiziqmasmi? O'shanda kommentariyada yozib qoldiringlar. Meni yoshim nechida, shuni bilmoqchi bo'lsanglar, albatta kommentariylarga plyus belgisini qoldiringlar. Так что agar o'sha 3000 ta like bo'lsa va bu videoda 20 ta yangi obunachi kelsa, He's waiting to men pull the так trigger. что o'zi streamni yoqaman или kirish stream bo'ladi o'sha payti, har xil mehmonlar bo'ladi, короче, har xil, balki sizlarga ham telefon qilib qolishim mumkin. Telegram kanalni ham kommentariyada ссылка si bo'ladi, o'shaning uchun o'sha, так что Telegram kanaliga o'tib obuna bo'lib qo'yamiz va video shu joyda o'z nihoyasiga yetadi. Hammaga xayr, sog' salomat bo'ling, charchamanglar, omon bo'linglar, hammaga xayr.